Yaxshimisizlar? Yana bitta sizlarga foydali tavsiyani aytib qo'ymoqchiman. Endi ko'pchilik buni biladi. Bu yana bilganlar uchun, bilmaganlar uchun eslatma. Mana yarim tayyor mahsulotlarimiz bor-ku, fast foodlar. Hozir juda keng tarqaldi bu fast food. O'quvchilarimizdan tortib studentlar va hammani yegani shuna fast food ovqatlari bo'lib qoldi. Shunaqa yarim tayyor mahsulotlarimiz bo'lib qoldi. Shu narsalardan ehtiyotroq bo'lib yeyinglar. Chunki bu odamda shu semirishiga, ortiqcha vazn to'plashiga, o'zi yosh turib kilosi, vazni oshib ketishiga, shu ichimizda xolesterin yig'ilishiga sabab bo'lar ekan. Bularning hammasi men internetdan ko'raman. Internetda ko'rib turib, bularni sizlarga tavsiya beraman. Keyin gazlangan ichimliklarimiz. Bundan mana yoz kelyapti. Hammamiz shu gazli mahsulotlarimiz, gazli ichimliklarimizni ko'proq ichamiz. Kerak bo'lsa, shu avtobusda, metroda yoki taksida shu ko'tarib yurib ichib yuramiz-da, shu gazli nimalarni, ichimliklarimizni. Gazli ichimlik ichmanglar. Gazsiz oddiy suvlarimiz bo'ladi-ku, shu narsadan ichinglar. Mana yoz kelyapti, xohlaymizmi, xohlamaymizmi, hammamiz kimlardir baklashkasi bilan, kimlardir banishni ko'tarib olib ichib yuradi. Shu narsalardan ehtiyot bo'linglar. Sog'lik uchun xavfli hisoblanar ekan bu suvlarimiz. Keyin menga pulsiz tezlatadi, shokolad yemang deydi doktor. Men baxtga qarshi rosa shokoladni yaxshi ko'raman. Men kecha kuni mana shokoladli pirojni oldim. Rosa maqtadi. Yeb ko'rdim. Juda shirin ekan. Shokolad pulsni tezlatar ekan. Shuning uchun shokoladning o'rniga mana bunaqa shokoladni shirinlik. Juda ham mazali. Bu ham semirtiradi. Mana ichimlikni yaxshi ko'raman. Bu ham ximikat. Lekin gazsiz. Gazli narsalar xavfli ekan. Shunaqa. Kambag'alni bir to'ygani boy bo'lgani deb oyligim chiqqanda shunaqa narsalar yeb olaman. Aniq bilaman. Bismillahirrohmanirrohim demasdan yedingiz deysizlar. Bismillahni oldin aytganman. Hammaga yoqimli ishlar.